Assalomu alaykum hammaga. 29-dekabr mangal qismimiz bitta. Chala bo'lsa ham qisqacha obzorini qilib beraman. Xudo xolasa ko'rishlar mumkin, shunisi baho yetkazsizlar. Bunisi bok qismimiz. Renklarga toshlar qo'yib ikkita o'chog'imiz bor. Bittasi katta, bittasi kichkina. Buni ham renklarga ham kichkina bo'lsa ham qo'yib yubordik. Bunisiga ham kichkina qilib yubordik. Apparat tepasi, bittasiga bitta ko'rasizlar, endi o'zimizcha qilib ishlab oldik. Yon taraflari burchuyi, asosiysi mana shu. Odam chekka urmasligini nimasini qildik, e'tibor qilib berib yubordik. Burchuylarni 45 qilmadik. Qozonning tish joyi qoldi, qotgan yo'q. Ayt o'lgan. Va ikkita sutka urganmiz. Xudo xolasa qozonni o'rnatgandan keyin qisqacha obzori bo'ladi. Hozir video olib qo'yib olay dedim. Bahobek yoqlar choklariga ham ingichka chok bor. Turgan bo'lsa kerak.